Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlar bilan Sog'lom turmush klinikasi bugun 13-aprel 2026-yil Qoraqalpog'iston Respublikasidan tashrif buyurgan yana bir bemorimizni otalari bilan suhbat olib boramiz. Bolani tashxisi gipoksik ishemik ensefalopatiya. Assalomu alaykum. Alaykum assalom, assalomu alaykum. Bolamizda qanaqa o'zgarishlar bo'ldi? Bolamizda o'zgarishlar Xudoga shukr yaxshi bo'ldi. Biz ikkinchi kelishimiz noyabr oxirida kelganmiz oldin. Mana shu yerda bir kurs lecheniya qilganmiz shu yerda. Ikkinchi safar nimaga jo'natdi? Toza havo sanatoriyaga jo'natdi. Doktorlar o'zlari rahmat. Oldindan kattakon rahmat aytamiz mana shu biz komandasiga ishlayotgan birga doktorlarga hammasiga toza havo sanatoriyadagi doktorlarga ham kattakon rahmat aytamiz. Yaxshi qarashdi, Xudoga shukr. Bolada bizni klinikamizga kelishdan oldin qanaqa shikoyatlar bor edi? Qattiq ko'p yig'lardi, injiqlik qilardi, kechalari yaxshi uxlay olmasdi, ichi kelmasdi. Hozir Xudoga shukr yaxshi. Mana shu dorilardan iste'mol qilib, doktorlar o'zlari ko'rib. Bizni klinikamizga kelishingizni sizga kim tavsiya berdi? Men YouTube'dan ko'rganman o'zim. YouTube'dan ko'rib keldingiz. Videolarni ko'rib, keyin Telegram gruppamizga o'tib, onlayn suhbat qilib gaplashganmiz. Keyin kelish vaqtimizni aytgan, kelib, ko'rinib. Xudoga shukr, yaxshi. Bizni ko'rib turgan obunachilarimiz orasida ishonib ishonmaydiganlari bor. Ularga qanaqa nima degan bo'lasiz? Endi ixlos bilan kelib ishonishni tavsiya qilaman. Ishonib kelib ko'rsatib, agar qanaqadir nimasi bo'lsa, kasalliklar bo'lsa, bolalarda kelib ko'rinishni tavsiya qilamiz doktorga. O'zlariga. Bizni klinikamizdan shunaqa yaxshi natijalar olganingiz uchun biz ham xursandmiz. Bolaga Alloh o'zi shifo bersin. Rahmat sizga ham. Sizlarga ham Alloh kuch-quvvat bersin. Rahmat.